Sen qachon uylanasan? Qo'yningda o'zi ubi kuming bormi? Bor, faqat Nima faqat? Afrikalik. Tk mataka tk. Dada, choy beryapti sizga. Ya, rahmat, kelin. Ha, buningga ayt, bugun payshanba, bir osh qo'ysin. Ha, bo'ldi, ona. Tukum batakata ranki tanki. Rakataka. Biz sersabzi qilib qilaylik, aytdim. Ha, bunga aytgin, suv sepib supursin. Ona, Afrikada suv yo'qda, shunga qadriga yetadi-da bu. Ha, kam kam suv sepsin. Tukum batakata kam kam. Ha, ship ship taka taka. Makatuku. Kelinga ayt, derazalarni artib qo'ysin. Tukum matapataka. Tuku. Shkoplarni changini artib qo'ysin, yonlarini. Asampa tukum unke unke. Ha, tuku tuku. Ye, oson ekan-u. Kutuka makana kana makana. Ona, gapiraman deb so'kib qo'ydingiz hozir. E, uzr, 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 nima degani u? Batukuma. Tuka tuka. Nima deding? Choy damla dedim. Afrikancha o'rganyapman. Tuku tuku. Tuku mataka. Bizani uyga mehmon kelyapti ekan, amakisi. Amakisi. Kuliti kakaku, kuliti kakaka. Amaki, oyoq yomon gapirar ekan-ku. Undan ko'ra mana Ekodradan ishlating. Hidi ham yo'q, rangi ham yo'q. Bitta sepsiz 7 kunga yetadi. Любой aptekada bor. Terlatmaydi ham. Oo, kukunda tata. Mehmon, xush kelibsiz. Ismingiz nima?